yedik hamisha qorin och bolla zatda mahalla ko'chalaridan ula kambag'al peshona yozilgan bo'la ota bilmagan ona ko'rmaganlar madaniyatlar kasallik kammas tibbiy yordamiga har biri muhtoj sadaqa olgan yalini bo'lsa-da hamma ochligidan o'g'irladi noiloj amali kun o'tkazganlar qamalib achinganlar yiqilib qayta turganlar bag'ishladi mashhurlar amalib kun o'tkazganlar qamalib achinganlar yiqilib qayta turganlar bag'ishladi mashhurlar bachkana bo'lgan va'dalar kunda xalq ulog'iga nimalarni osgan tili tishini ochib tirjayib ko'rgan maskani kiyib u davlat boshlagan sodam odam yumshoq atamasmu suv ushinganidek yolg'on emasmu bechora kimki o'ylasa xuddi tashqari xudodan hayotingga jon berdi bechora kimki tashqari xudodan hayotingga jon berdi qamalib kun o'tkazganlar qamalib achinganlar yiqilib qayta turganlar bag'ishladi mashhurlar qamalib kun o'tkazganlar qamalib achinganlar yiqilib qayta turganlar bag'ishladi mashhurlar qamalib kun o'tkazganlar qamalib achinganlar yiqilib qayta turganlar bag'ishladi mashhurlar qamalib kun o'tkazganlar qamalib achinganlar yiqilib qayta turganlar bag'ishladi mashhurlar I'm not sure.